Mashhur Hoji tog'amiz velosipedda ketayotgan umraga. Ketganlariga mana 1 oy bo'pti. 3 oy bo'pti, uzr. 3 oy bo'pti. 3 oyda mana kelibdi, velosipedda kelibdi mana 3 oyda. Velosipedda ketdi, velosipedda kelibdi. Asakali Hoji tog'a mana. Hamma to'planyapti o'sha. Hozir ish jarayon dedik. Hoji tog'a mana sizlarga ham ulashib qo'yildi dedi, mashalloh. 3 oy bo'pti mana, 3 oyda. Umra ziyoratidan. Velosipedda mana. Mashalloh. Hammamiz yetkizsin. Borib ziyorat qilib kelishdik. Amin. Allohu akbar. Thank you.